Otçiler! Zvanoy pvanoy ham qo'lishimni yapti menimcha. Bu darvoza ham vabshe. Ye ochiq ekan. Polni shumka qilingan ekan. Vabshe ochilmagan ekan. Ta Tohirjon, bu ham shumka qilinganmi darvozamiz? Ha, shumka qilingan darvozamiz. To'liq. Ha, nechiga necha darvozamiz? Nech pulga tushgan mana shu kvadrati nech puldan bo'lgan? Va nima-nimalari bor? Bu darvozamiz 4 ga 3 70 razmerda tayyor bo'lgan. Kvadrati 1 million 200 ming so'mdan. 1 million 200 ming. Ha, listlari to'liq 2 li listdan bo'lgan, 2 qavat holatda shumkali qilib tayyorlangan. Orqasi ham shumka qilingan. Ha, xudo xolasa o'sha 2 qavat orasi. Taqillatmasa eshitmasak-a. Assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlarga mana darvozani zo'ri taqillatsa ham eshitmaydigan, shuncha iltimos do'stlar, sizlar taqillatgan uylarni ochsin. Domofon. Domofon qo'yib olaman. Lekin domofon qo'ysa ham bo'ladimi? Misol uchun unaqa joy ham qilib beraverasizlar. Domofonnikini misol uchun meti bekiladigan qilib. Ha, ha, bo'ladi. Ajratib. Misol uchun joy qilib bersangiz, domofonchilar o'zlari qo'yib beradi. Bo'ladi, joy qo'ysak bo'ladi. Buni ham qilsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p, do'stlar, darvozaga baho beringlar. Orqasi ham rasa cho'tki chiqdi. Mexanizmlari tak, qaysi tomonga ochadi? Mana ovozini qaylar, ovozga. Mana. Ali darahlab, barahlab nima qilinayotgan yo'q. Shumka deganda ichiga pokey qo'yganmisizlar? Ha, shunaqa bo'ladi. O'sha 2 qavatli istorasiga qo'yiladi. To'liq mayda profillarigacha qalin profillardan ishlatganmiz. Ko'pchilik darvozalarda mayda profillari kichkinalari chirib ketish holatlari bo'lardi. Bular, mashinalar, mashina mayda profillarni ham hammasini qalinidan qo'yganmiz, xudo xolasa. Kraskasini ham o'sha oldi tomonlariga devo kraskalardan, toza kraskalardan sachganmiz. Zo'r. Bu osilib ketsa nima bo'lib ketmaydim? Yo'q, yo'q, xudo xolasa. Buzilib ketdi. O'sha qo'ygan joyida to'xtaydi, xudo xolasa hammasi. Do'stlar, bizga hozirgi paytda Farg'ona shahar, Toshloq tumanida biz Tohirjon ish faoliyat Farg'ona Toshloqda. Kimgadir mana shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, sifatli bir necha yillik faoliyat ko'rsatyapsizlar? Biz ish boshlaganimizga o'sha o'rtacha 8-10 yil bo'lgan boshlaganimizga. 8-10 yil biz oldin ham reklama qilganmiz. Kim Tohirjon tanigan bo'lsa, Tohirjonni o'zimizni Farg'ona Toshloqdan zakaz qilganmiz, lekin kommentariyaga zakaz qilganman deb kommentariy yozib qoldiringlar. Kimga mana shunaqa sifatli, narxi arzon bo'lgan darvozalar kerak bo'lsa, ekran nomerga aloqa chaqirasizlar. Asosiy faoliyatlari Farg'onada yurishadi, lekin boshqa viloyatlarga juda yo'l kirasizga dastavkasiga narxiga qo'shilib qoladi kvadratiga. Yana ham ekran nomerga aloqa chaqirib, Tohirjonga aloqa chaqirasizlar.